Tashlanglar, kvartiramiz ham kirib keldik. Kiraversa eshiklarimiz zamonaviy, yaxshi eshiklardan qo'yilgan. Bu yerda yana har bir точка uchun avtomatlar tashlab o'tilingan. O'ng tarafimizda yana кухня miz, санузел imiz bo'ladi. Bu yerda спальня miz, bu yoqda гостиный miz bo'ladi. Esa unda, do'stlar, birinchi yerdan ko'rsataveramiz. Bu yerlarimiz high-tech variantda jatilingan. Bu yerda ham eshiklar tashlab o'tilingan. Pollarimiz laminat qo'llatilingan, do'stlar. Санузел ham dekorativ deb ikki kafeldan dekorativni tuzatib qo'yibdilar санузел dan. Bu yerda yana душевой etib qo'yibdilar. Bu yerga oyna qo'yib bersangizlar, chiroyli bo'lib turaveradi. Koko firmasining unitazlari qo'yilib, hamma o'zlari аккуратный, четкий stilda zaqilangan. Eshiklarimiz ham akvaplastikni eng yaxshilaridan qo'yganlar, do'stlar. Eshiklardan mening. Bu eshiklarimiz ham MDF yaxshi eshiklardan qo'yilgan. Hamma yerimiz tayyor bo'lib turibdi, do'stlar. Kimni qiziqtirgan bo'lsa, ekranda telefon nomerlarini qoldiramiz. Murojaat etsangizlar, kelib ko'rsatamiz. Настильный котел dan Haier firmasining настильный котел lari qo'yilgan. Hamma o'zlarimiz tayyor bo'lib turibdi. Bu yerimiz kafellar, fartuklari chiroyli qurilgan, aynan ko'rib turganlaringizdek. Remontdan chiqib tayyor holatda turibdi. Birinchi etajda 3 2 xonali kvartira, uzr. 2 xonali kvartira, 60 kvadrat metr. Bu yoq tarafimizda endi спальня miz, do'stlar. Спальня miz ham chiroyli bo'lib turibdi. Спальня miz ham chiroyli bo'lib turibdi, ajoyib bo'lib. Konditsionerlar qo'yilib, high-tech variantda ramkalar uzatilingan. Bu yerlarimiz ham yana oynalarimiz ham jalyuzilar qo'yilib, chiroyli etib qo'yibdilar. Eshiklarimiz MDF eshiklardan bo'ladi. Kiraverish eshiklarimiz ham zamonaviy, yaxshi eshiklardan qo'yganlar. Bu yerda yana har bir точка uchun avtomatlar tashlab o'tilgan, do'stlar. Kvartiramiz toza remontdan chiqib, tayyor holatda kirib yashaydigan bo'lib turibdi. Bu yerimiz yana televizor zonamizda televizor qo'yadigan подставка lardan qo'yilgan. Dekor paneldan ishlab, chiroyli etib qo'yibdi televizor zonasini. Devorlarimizda ham yerimiz high-tech variantda jatilingan, ramka olib. Ichkisidan ham eng yaxshisidan turistlardan qo'yganlar, do'stlar. Eng zo'ridan, mustahkamidan qo'yganlar. Потолок larimizning shunday galogenlar qo'yilib, figura bo'lib jatilingan. Pollarimiz laminat pol, ham yerimiz chiroyli holatda. Bu kvartiramizni pastida podval ham bor. Shunday kvartira nechki ulug' bo'lsa, podval ham shunday kattalikda podval ham bor. Plus. Kvadrat metrini aytib o'tdik, do'stlar. 60 kvadrat metr bo'ladi. Pulini to'xtalsak, pulini 580 million deb turibdi. Kelishiladi, do'stlar. Aytilishi kelishiladi. Kelsangizlar, kelishib beriladi, do'stlar. Kimda kim shu Al Xorazmiy ko'chadan, центр dan yurgan ikki xonali qidirib yurgan bo'lsa, birinchi etajda. Ulashib qo'yinglar do'stlaringizga, do'stlar. Ekranda nomerlarni qoldiramiz. Qolgan ma'lumotlarni telefon etsangizlar, tushuntirib o'tamiz. Asa menga sog'lik tilagan holda keyingi roliklarda ko'rishguncha deb qolamiz, do'stlar.